Assalomu alaykum, bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari. Mana bugun haftaning bugun chorshanba kuni, bugun 13 mart 2024 yil, biz Farg'ona viloyati Rishton tumanidamiz. Akalar, bugungi syomkamizda qurilish sohasiga oid bo'ladi, xudo xohlasa. Gipki kamin va termopanellar haqida video syomka qilib sizlarga ma'lumot beramiz. Kimdir uyini masalan tez bitirmoqchi bo'lsa, mana shu mahsulotlarni taklif qilamiz. O'sha bitmagan, shuvoq bo'lmagan g'ishlarni ustidan yoki shuvoq bo'lgan bo'lsa, uni ustidan gipki kamillar yopishtirish mumkin ekan. Agar mana bunaqa shlaka blokli yoki xom g'ish pishgan g'ish bo'lsa, ustidan termopanellarni yopishtirsa bo'lar ekan. Mana shular haqida sizlarga ma'lumot beramiz. Agar like bosib, qo'llab-quvvatlab gruppalarga patilis yaqib turasizlar. Bularni narxi qanchadan kvadrati, usta narxi qanchadan yopishtirib beradi, shular haqida ma'lumot berishga harakat qilamiz. Like bosib gruppalarga jo'natishda yordam bersa. Bularni turi juda ham ko'p ekan, razmeri, fasoni siz xohlagan turda, rangda qilib beriladi. Xudo xolasa aloqaga chiqib ma'lumot olishingiz mumkin. Like bosib turasizlar, biz sizlarga ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bu o'sha Qashqadaryodan keltirilgan toshdan bo'lar ekan, tabiiy tosh. O'shandan maydalanib kukunida mana bunaqa qilib qilinadigan. Lekin nima qilishyapti? Ko'p joyda reklama bo'lgan, biladi, ko'rganlar bor. Suvda cho'kmaydi, o'tda yonmaydigan varianti mana shu bo'ladi ekan. Bemalol suvda, karcherda yuvib foydalansangiz bo'lar ekan. Hech qachon nima deydi, ko'chishi yoki sinishi holatlari kuzatilmagan. Do'xolsa shular haqida ma'lumot beramiz. Hurmatli akalar, syomkamizni boshladik. Bizga akamiz yaqinda yordam berishadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, bozor olami obunachilari. Ishlab olyaptimi? Rahmat. Yaxshi bo'ldi. Xudo xolasa, akamiz mana bu sohaga kirib kelganlar 1 yil bo'pti. Qayerda o'rganganman dedingiz buni? Buni Xorazmda o'rganib kelganmiz aka. Xorazmdan, ha? Xorazmda o'rganib kelishgan ekan. Asosan gipki kamin o'rganib kelganmiz. Keyin mana yaqin kunlardan beri mana termo panel buni ham yo'lga qo'yishibdi. Bu asosan termo panelimiz yangilik, xudo xolasa. Yangilik. Bitmagan joylar tezda nima qilar ekan? Va shuvoq bo'lmagan ustiga qilinadimi? Shuvoq bo'lmagan, g'ish, xom g'ish, pishgan g'ish, shlaka blok, pina blok. Hammasiga shu shuvoqdan, shuvoq bo'lmagan bo'lsa bo'ldi. Shuvoq bo'lmagan bo'lsa mana mana shu ustiga termo panellar. Masalan, shuvoq bo'lgan bo'lsa-chi? Shuvoq bo'lgan bo'lsa mana gipki kaminimiz bor. Ya mana shuvoq bo'lmagan joylarga bo'ladimi, bo'lmaydimi bu? Shuvoq bo'lgan bo'lsa ham haligi loy shuvoq, haligi notekis joylarga ham bo'laveradi. Ha, notekis joylarga ham bo'laveradi. Bu o'zi pishgan xom g'ish, beton, shlakalar ushlaydi, klay bormi? Ushlaydi, mana pina klayimiz bor. Pina klayda o'zi ushlaydi. HX 872 o'shani. Bu nimani turi, necha xil turi bor endi bu gipki kamenda? Bu notekis joylarga yopishiladi yoki tekis bo'lishi kerak? Qanaqa holatda? Bunga endi silliq yuza bo'lsa yaxshi. Qum suvoqligi adelka qilingan bo'lsa, shpaklovka bo'lgan bo'lsa ustidan kafelni klay tortiladi. Shpaklovka albastr nimalarga yaxshi yopishmaydi. Yopishmaydi. Qumshuvoqqachi? Qumshuvoqni o'ziga shuni yopishtirilaveradi. Loy shuvoq bo'lgan bo'lsa, somon shuvoq. Loy shuvoq bo'lgan bo'lsa ham o'sha kafelnikiga tortilaveradi. Ha. Agar tekizlanib, shpaklovka tortilgan joylar bo'lsa, bunga bo'lmaydi. Shpaklovka tortilgan joyga bo'lsa, ustiga kafelnikiga tortiladi. Ha. Oldin remont bo'lgan bo'lsa, kafelnikiga tortib turib, keyin yopishtirsa bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Agar qumshuvoq, loy shuvoq bo'lgan bo'lsa, ustini yopishtirsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Bu luboy holatga yopishib ketaveradi. Bu nimaga o'xshagan ekanda, egiluvchan ekan. Egiluvchan, abuyga o'xshagan. Agar qancha devor tekis bo'lsa, shuncha chiroyli chiqadi, lekin devor notekis bo'lsa ham yopishtirsa bo'laveradi. Suvda yuvsa bo'laveradi. Bemalol suvda yuvsa ham bo'laveradi. Suvga chidamli. Ko'rgan, loyni saching, suvni quying degan ma'lumot mana shu bo'ladi ekan. Yuza qismi o'sha miramir toshdan maydalangan bo'ladi. O'sha orqasi shisha tosh. Tabiiy tosh. Tabiiy tosh rang berib har xil fasonda chiqarilgan. Shunaqa. Buni ham o'zini klayi bo'ladi, ha? Buni maxsus klayi bor. Maxsus klayi bor. Buni narxi qanaqa bo'ladi buni? Narximiz kvadrati 50 mingdan aka, klayi bilan qo'shib beriladi. Har bir sizdan berishingiz klayi bilan necha kvadrat bo'lsa, o'sha kvadratga yetadigan klayi bilan kvadrat 50 ming. Har bir kvadratiga 400 grammdan klay qo'shib beriladi. O'sha xudo xolasi yetadi. Bu garantiyasi qanaqa chiqib ketmaydi, ko'chib yoki yillar? Garantiyasi 10 yilgacha garantiya beramiz. Ko'chib ketmasligiga. Ko'chib ketmasligiga, rangi o'chib ketmasligiga 10 yil garantiya. 10 yil garantiya xudo xolasi. Buni ustalarichi, ustalar ham bormi? Ustalar bor aka. O'zimiz ustasi ham kerak desa bormi? Qanchaga yopishtirishadi buni mana shu gipki kamin? Buni o'sha devorni holatiga qarab 30 ming, 35 mingdan yopishtirilyapti. Devor holatiga. Endi buni mana bunaqa kirpichni mana bunaqa holatlari ham bo'ladimi? Mana bunaqa. Yemin adnatonni bitta hozir biz ko'ryapmiz.
Harxilmiz rangda bor ekan, shuni bir xil rangdagisidan qilsa bo'ladimi? G'ishli bozor. Anatomiy mana, anatomiylar mana bir xil rang, xolangan rangda bor ularda. G'ishli bozor o'qib chiqarsa ham bo'ladi. Mana ulardan ham bor, ha. Razmerini aytsa, katta kichik. O'zi mana 1 ga 60 razmerda bo'ladi. Menga shu masalan 8 ga 32 shunaqa razmerlar qirqib bering desa, kesib o'shanga xolangan razmerda kesib beraveradi. Bu sokullarga ham ketaveradimi? Sokillarga ham ketaveradi. Sokillarga ham ketaveradi, masalan. Sokillarga endi hali qizg'ish nimalar bo'lsa, chiroyli hozir, bardoysi. Mana bunaqa, mana bunaqa rangda qilib bersa. Bularchi bu termopanelizm ketadimi, nimalar sokillarga ham chiqadi? Sokillarga ham bo'laveradi aka, beton o'sha g'ishlarga hammasiga yopishaveradi. Bu akalar mana bunaqa pena plex dedim, nima deydi? Pena plexga. Pena plex mana bu joyda keyin anaqa oq variant ham bor ekan. Bu pena plus ha bu? Bu pena plus. Bu pena plus. Ikki xil varianti bo'lar ekan akalar. Buniki qancha narxi? Buniki buniki qancha narxi? Bularimiz 70 mingdan. Kvadrati. Ha. Razmeri 3lik, 3 santimetrlik. Bu qalini, qalini ham bor. Qalinligi. Bundan qalini bor, 4 santimetr bor, 5 santimetr bor. O'sha santimetrga qarab 5 mingdan qo'shilaveradi. Santimetrga qarab. Bu 3 santimetrligi 70 ming. 4 santimetrligi 75 ming. 4 santimetr 75 ming. Bularchi buni. Bularimiz 80 ming. Bir xil bo'ladi, qalin bo'ladi buni ham. Bundan qalini ham bor, 4 santimetrligi ham bor, 5 santimetrligi ham bor bularni. Buni bir-birini ustiga kiygizganda, buni ustiga kiygizib ko'rsatingda. Buni shu qo'yadi shunga. Mana shuni ustiga qo'yib kiygizing. Birini qo'ymaydimi shoplar deganlarga. Bilmayman. Endi xudo xolasa 1-2 nafta joyda ish bo'ladi. Buni mana ko'rsatamiz akalar. Choyki bir-biriga to'g'ri kelib qolmasligi uchun ozgina biz nima zazur tashlaganmiz mana. Mana choyki bor-ku, va shu bir-biriga to'g'ri kelib qolmaydi. Ha. Ashi razm bitta razmer tashlab turib, keyin oxirida nima qilib bekitaveradi oxirini o'rganda. Bular narxi qancha edi? 70 dedingiz? 80. 80 bular. Sizdan berishi 80 ming, ha? Ha, mana tayyor holati. Tayyor holati. Kleya endi o'sha ana pena kleya bor, ana shundan. O'sha bilan yopishtiriladi. Ha, uydagi asob beradi men uni. Bun endi hech qancha ketmaydi. Bu o'sha pishgan xomg'ish bilan qilingan shuvoq bo'lmagan uylarga masalan qum shuvoqdan, ohakdan, ustapulidan hammasi yutargina bitadi. Bittada bittada, uchtasi bitta. Nechiligiga garantiya bor? Buni issiqligi ham bor keyin. Ha, issiqligi ham shunday, shumka shumda ham o'sha edi. Shumda ham o'sha edi issiqligi. Uy ham o'tiplina bo'ladi. Qum shuvoq qildirmaysiz, ustapuli unga, ohaga, ohaga mazi misimni ochib qo'ysa kerak, ohaga olasiz. Undan keyin ustidan travetin qildirsangiz, travetini ham kvadratini уже 60 ming, 70 ming bo'lsa kerak hozir. Buni уже bitishi hozir qanchaga tushadi mana shuni masalan? Hozir siz 80 mingga bersangiz, bitishi qanchaga tushadi usta bilan? Usta haqqi bilan endi ustalar, endi biz yangi boshlaganimiz uchun hali qilib ko'rganimiz yo'q. Lekin shu 25 ming, 30 mingdan yopishtirsa kerak buni. Kvadratini, ha. Bir kvadratini 25. Endi bu katta-katta bo'lganligi uchun balki 25 mingdan ham yopishtirish mumkin. Tez bitadi-da bu. Ha. 100 kvadratni misol 1.5 kun, 2 kunda yopishtirib qo'yadi. 100 kvadratda. Ha, bu tayyor narsada bu. Usta haq. Sizga zakaz berish necha kunda tayyorlab berasiz? Masalan, sizga 200 kvadrat, 100 kvadrat zakaz berasiz. 100 kvadrat misol 2-3 kunda tayyorlab beramiz. 2-3 kunda. Mana bularchi bu, gipki kamillar necha kunda tayyor bo'ladi? Gipki kamillar ham shu. Bir kunda necha kvadrat yasab berasiz? Bir kunda endi 100 kvadrat duvorishimiz ham mumkin, lekin o'sha tayyor o'sha mijozga borish nimasi 50 kvadrat bir kunda tayyor bo'ladi. 50 kvadrat, ha? Buni ham qolipdan chiqishi bor, qurishi bor, lakin sepamiz, qirqishi bor. Havo tezlashadi xudo xolsa. Havo bo'lsa undan tezlashadi. 100 kvadrat chiqarishimiz ham mumkin xudo xolsa. Keyin buni dastavka xizmatlari ham bormi masalan sizga zakaz berishsa? Endi dastavkamiz vodiy bo'ylab 100 kvadratdan ortiq zakaz berganlarga bor. Endi undan kamiga nima qilamiz? Buni narxi kelishadigan joyi bormi ko'proq kvadrat olsa? Bor, bor. Kelishtirib berasizmi? Kelishtiramiz, xudo xolasa. Ustalari bormi buni yopishtiradigan ustalar? Ustalar bor. Masalan, sizga bizga ustasi ham kerak, uyni tez bitirishimiz kerak, to'y qilaman deganlar ko'pda masalan? Ustalarimiz bor, xudo xolasa ustalarimiz bilan nima qilamiz, borib qilib berishadi. Joy tayyor bo'lsa, kelishilgan holda bitarganda bu, ha? Ha, xudo xolasa. Joy tayyor bo'lsa. Buni ham hozir mana shuni ham splashni yopishtir, buni ham devorga shuni splashni yopishtirib olamizmi? Splashni yopishtirsa ham bo'ladi. Ha? Obrazlar qilingan. Endi kimdir mana chiroyli qirqib qilgan. G'ish fasonda qilamiz, bu mana bu razmerni qirqib beraveradi buni. Ha, mana xolosa kattarog'i bor, xolosa maylarog'i bor. Mana versatilimiz ham bor. Bu haligi sokil bilan devorni ajratgan versatil. Versatil varianti. Sokilga nimani
devorni eng tepasiga qo'yiladigan nimalarga. Buni turi, rangi ko'p buni, ha? Rangi ko'p, turi, ranglari umuman nimasiga narxiga ta'sir qilmaydi. Buniga narxiga ta'sir qilmaydi. Buni g'ish fasonli qilib bersa narxiga ta'sir qiladimi? 40 bering. Bu maydaroq bo'lsa, endi usta haqqi ozgina qimmatroq bo'lishi mumkin. Yopishtirib berishmat. Chunki bu vaqtni ko'p oladi yopishtirish. Bitta-bitta yopishtirish kerak. Bitta-bitta yopishtirish kerak. Buni xomashyosi kerak mana. Bitta bunlarga rang berilganmi? Ha, bular rang. Buni o'zi nimasi? Tabiiy holatda. Tabiiy holati bo'ladi. Bu rang berilgan holatlar. Aka, tabiiy holatdagi bu o'sha tosh ekan. Qayerdan chiqardingiz toshni? Qashqadaryodan. Marmorni tosh ekan. O'sha drablikadan maydalab olib kelingan holat ekan. Yana bir narsani aytib ketaylik. Mana nimamiz bor, mana pinopleksimiz. Mana shunday holatda devorga yopishgandan keyin buni mundaq ankeri bor. Devorga teshilib, qoqilib qo'yadi. Yana ham mustahkam bo'lish uchun-da. Tashqaridan yopishtiriladimi? Tashqaridan. Tashqaridan shunday qo'yiladi, keyin bunga mos bitta g'ishimiz bor endi hozir. Bekitib ketadimi, ko'rinmaydimi? Ko'rinmay ketadi. Mana buni misol qilaylik. Mana shunday qo'yilib ketadi. Choki ham bilinmaydi, qo'ziqorin mana anker ham qolib ketadi orqasida. Anker yana ham mustaqil kilaylab turib, yana urib qo'yadi. Mana shuna bo'ladi. Mana bu anker deb kelaman, например, mana shu joyga urilsa, bilinmaslik uchun ichiga yaxshi qatirlagan kilaylanadi, uning ustidan yana urilar ekan. Endi qattiroq nima buni tosh bilan urib nima qilmasangiz turaveradi ekan. Turaveradi. Masalan, o'zimizni travertin devorni ham qattiroq ursangiz uqalanib tushadi, xuddi shunaqa holat ekan-da. Shunaqa. To'lovlari naqd puli. Bulotkachilar ham bor, plastiklar ham. Plastiklar, ha, endi bo'laveradi aka. Yo'lini topamiz, xudo xolasi. Xudo xolasi kelishingan holda bozor olamiz, kitkilari bor, ha? Bor, bor. Bozor olamiz. Ustalari bor ekan akalari. Kimga ma'qul kelsa, Pinoplay. Xudo xolasi mana shu Ramazon oyiga kirib qoldi. Endi telefon qilishib 100 kvadratdan ortiq zakaz berganlarga skitkamiz bor. Yaxshigina, xudo xolasa. 100 kvadratdan oshiq olinsa, xudo xolasa skitkalar bor ekan, arzon narxda beriladi. Xohlang gipki kaminadan qiling, xohlasang termo panellardan qildirsangiz ham bo'ladi. Shlaka blokni joylarga do'kon qilgan joylar bor, chunki moyka, moykaga ham zo'raysiz kerak, moyka joylarga mana, ha. Mashina ko'pchilik moykaga. Xuddi o'ziga olmaydi-da bu. Olmaydi, tushib ketaveradi. Buni juda ko'p internetda ko'rishgan akalarimiz, benzin quyib yoqqan, o'sha benzinni tarkibi yonib bo'lguncha akalar bu o'zgarmaydi, rangini ham o'zgartirmaydi, yonib ham sarg'ayib g'alati ham bo'lib qolmaydi. Bu sinalgan, suvga tashlab ko'rgan, o'tga yoqib, texnika bilan bosib ko'rgan, xullas nimaga qilinsa qilib ko'rgan, xudo xolasa sinovdan o'tgan, ma'qul kelsa zakaz beringlar, nomerlarini qo'yib qo'yamiz, xudo xolasa yo'lda qilib beriladi. Qo'llab-quvvatlab akalarimizni gruppalarga tarqatishga yordam berasizlar. Kimgadir agar ustakalarimiz bo'lsa ham telefon qilishaversin. Hamkorlikda ishlaydi. Hamkorlikda ishlaydi. Ustalar yetishmovchiligi ham bo'lishi mumkin. O'sha telefon qilishsa, xudo xolasa ana kerak. Ustakalarimiz travertin sohasida, xullas shu qurilish sohasida, tashqi, ichki kosmetika sohasida ishlagan akalarimizga videoni tashlab qo'yasizlar. Hamkorlikda ishlashadi. Videoni ko'rib, xudo xolasa hali o'rganish maqsadida yurgan akalar bo'lsa, qiziqish ortishi bo'lsa, aloqaga chiqsa, xudo xolasa chiroyli o'rgatamiz. Chiroyli, xudo xolasa bunda qiyin joyi yo'q, xudo xolasa ishonarli ham nima deydi, mustahkam narsa ekan. Kelib, xudo xolasa ko'rsa, endi kunlar isib qoldi, xudo xolasa qilingan joylarni chiqaramiz, bir syomka qilib, xudo xolasa addan bir syomka qilib bitgan holatni yana bir chiqaramiz, video qilib. Inshaalloh like bosib turasizlar, kommentariyada albatta fikrlaringizni qoldiringlar. Sog' bo'linglar hammaning ishlariga. Alloh baraka bersin. O'sha qilinayotgan o'sha qurilishlarning tezda bizga to'ylar bo'lsin. Sog' bo'linglar.